Xo'sh, avvalambor hammaga assalomu alaykum, qadrli tomoshabinlar. Xo'sh, bugungi bir ozgina boshqacharoq video bo'ladi. Ya'ni aytmoqchi bo'lganim Shanxay haqida. Endi ko'pincha masalan Shanxayga kelishadi-da, masalan o'zingizlar ham guvohi bo'lishingiz mumkin. Shanxayga kelib, shu boradigan joyimizni faqat shu ana People Square deyiladi, shu Nanjing Donglu, ana shu center joyiga boramiz. Har doim shu bir hafta aylanib kelgan bo'lsa ham, xuddi shaqa chiqib qaytib kelaveramiz. Lekin aslida Shanxayda juda ham haqiqatan juda ham chiroyli joylar bor, juda ham qiziqarli joylar bor. Ana 3 ta joylarga o'zi borib aylanib kelish kerak. Masalan, men internetdan qarab o'tirdim, men bilmaganlarim ham qancha ekan-da. O'shanda endi shuni sizlar bilan ham ko'rmoqchiman, ya'ni xudo xolis Shanxayga kelib qolsanglar, bir aylanib keyin kelasizlar. Endi bugungi mavzuim hozircha men hamma shu mashhur joylarni, Shanxaydagi mashhur joylarni sizlarga sanab o'taman bir-bir, undan keyin xohlaganlarga masalan borasizlar, keyinchalik xudo xolis men videolarimda hamma shu 14 ta yig'dim, ya'ni 14 ta shu mashhur joylardan Shanxay, xudo xolis keyingi videolarimda bitta-bitta o'shalarga borib, yaxshilab batafsil ta'sir o'sha tasvirlab beraman. Bo'lmasa ketdik. Xo'sh, birinchi o'sha top birinchisi deb qolamiz, top birinchisi shu shunaqa center joyda shunaqa joy bor ekan, ya'ni o'sha qizni ota-onasi chiqib, qiz haqida danilarni yozib qo'yar ekan, qanaqa erkak edi, yo'lsa bolani o'sha ota-onasi chiqargandek keyin yozib qo'yishar ekan, qanaqa qiz kerak, necha yosh bo'lishi kerak, qanaqa ma'lumot qanaqa bo'lishi kerak, mashina qiziq joyi bor ekan, ya'ni o'sha yerga borib bemalol o'ziga xotin tanlaydi, o'ziga er tanlab, keyin o'sha aloqaga chiqib, masalan to'y bo'lar ekan. Endi shunaqa qiziq joy ekan, endi xudo xolis keyingi videoyimni xudo xolis birga borib yaxshilab ko'rib kelamiz. Ikkinchi mashhur joyga men kirdim, ya'ni Maglev. Maglev bu Xitoyda, endi Shanxayda menimcha birinchi o'rinda tursa kerak. Ya'ni soatiga 430 km/soat yuradigan tezlikda Maglev degan, ya'ni shunaqa tez yurar poyezdi bor, ya'ni u o'sha Pudong aeroportidan, masalan, agarda Pudong aeroportiga qo'nsanglar, unda Pudong aeroportdan shu adashmasam center tomonlarga olib kelib qo'yadi, ya'ni soatiga 430 km tezlikda yuradi. Bunaqasi dunyoda juda ham manimcha emas, bu aniq kamligi, i Shanxayda birinchi o'rinda turadi, ya'ni juda ham tezligi bo'yicha demoqchiman. Uzunligi 30 km, ya'ni bu masofani juda ham tez bosib o'tar ekan. Endi 3-chiga keladigan bo'lsak, Alisher Navoiy haykali. Ya'ni Shanxay universitetida o'sha Xitoy va O'zbekiston aloqalarining 25 yilligi bag'ishlanib Alisher Navoiy haykali o'rnatildi. Ma'lumotini aytib ketish lozim, ya'ni haykal yana qatta bor, ya'ni Bakuda bor, Tokioda bor, Moskvada va Shanxayda mana xudo xolis ochildi. Bu ya'ni biz o'zbeklarning faxrimiz. Xudo xolis yoqqan borib aylantirib kelaman. Shanxay haqida yana 4-chi o'sha kelgan yilda sayohat qilishga sayohat bob joylardan yana bittasi metro, endi sayohat bob bo'lmaydi-yu. Metro nimaga sababdan aytaman? Chunki dunyo bo'yicha eng uzun metro bu Shanxayda shu o'tgan safar bitta videoyim ham bor edi, ana shu yerda ko'rishingiz mumkin, tepasi chiqadi, linkga bossanglar. Mana ya'ni metroga albatta sizlar o'tirib ko'ringlar, chunki Shanxayda shunaqa uzunki metro, ya'ni bir ikkita stansiyalar bor, ya'ni bekatlari, shu bekatlarda 20 talab chiqish yo'li bor-da. Endi bu juda ham katta demoqchiman, 20 ta chiqish joyi. Xo'sh, taxminan shu agarda biron o'sha endi har bitta so'zining liniyasi bor, liniyadan liniyaga o'tayotganda taxminan 10-15 minut ketadi eng uzun liniyalarda. Endi odam aholi ko'p, liniya ham ketasizlar-da, uzoqroq ketib alishtirasizlar. Peresiyatga nazar tutaman. Endi 5-chi haqida, ya'ni 5-chi fakt desaman bo'ladi. 5-chisi bu kechki raqslar. Bu yerda endi men birinchi kelib hayron qolganman, shu kechki raqslar bor Xitoylarda. Shu kechki raqslarni bir kechqurun shu kelganlarda aylanib ko'rsanglar, Xitoyliklar shu yosh katta buvilar o'ynashadi. Xitoycha shu raqs qo'yib, shu musiqa o'ynashadi maqsad. Xo'sh, 6-chisi People Square, ya'ni shunaqa joyki juda ham katta targ'ibot centerlari ham bor, xullas ko'ngilochar joylari, yeb ichish, restoranlar, u juda ham chiroyli joy. Shanbodiq kunlari odam juda ko'p bo'ladi. Iloji bor shanbodiq bormaganlar ma'qul.
mana mani aytdi deysizlar, iloji boricha boshqa kullar bor deydi. Bu 7-si xullas Madame Tussauds degan joy bor, ya'ni bu shu markazda joylashgan, Shanxay markazida joylashgan. Shu People Square atrofida joylashgan, ya'ni Madame Tussauds shu ko'pchilik xabar bo'lishi mumkin, endi bir xil bilmasin mumkin. Xullas Madame Tussauds shu shunaqa joyki, ya'ni har xil masalan mashhur odamlarni shahardan haykalni yasab qo'yishadi. Masalan, Cristiano Ronaldo yo'msa Hulk, ya'ni anaqasi, keyin Thor, har xil mashhur Marvel shu har xil mashhur anaqalarni mashhur odamlarni, xullas Beckham masalan shu o'zini statuyasi bor. Mana mashinalarni ko'rsanglar bo'ladi, juda ham o'xshatib qo'yishgan, ya'ni Obama ham bor, Rossiya prezidenti shu Putin haykali bor, yo bo'lmasa Trump yo'q, hozircha shu Obamani kelgan o'sha oldingi prezidentlar, yo bo'lmasa Beckham, yo bo'lmasa mana shu Xitoy o'zini mashhur Terminator, Bruce Lee, Ip Man, mana shunga o'xshagan juda ham mashhur haykallari bor desam bo'ladi, shu shahardan yasalgan. Ana undan keyingisi Lujiazui degan joyi bor. Ya'ni shunaqa joy, eng center joyi, eng markaz joyi. Yani shu biznes shaharcha desa ham bo'ladi. O'zingiz kelsangiz guvohi bo'lasiz. Endi u mashhurligi nimadaki? 1990-yilda u yo qurilishi boshlagan. Mana ikkita rasmni ko'rishingiz mumkin. Bittasi 1990-yildagi holat, mana bu bo'lsa hozirgi holat. Ya'ni nereal darajada juda ham katta obyomda qurib tashalgan binolarni ko'rishingiz mumkin. Keyingisi, ya'ni 9-si Yuyan deyiladi. Yuyan endi shunaqa joyki, endi yo o'sha oldin xususiy park bo'lgan, ya'ni xususiy bog' bo'lgan, u o'sha ma'lum bir odamlarga tegishli bo'lgan. O't endi nima desa bo'ladi, juda ham chiroyli joy. Xitoy haqiqatan ham Shanxayda endi ko'p baland-baland binolar bo'lishiga qaramasdan, o'sha Yuyanga borsanglar, shu haqiqatan ham Xitoyga keldi degan bir tasavvur paydo bo'ladi. Keyingisi, ya'ni 10-si Fransuz mahalla. Fransuz mahalla endi shunaqa joy bor Shanxayda, Fransuz mahallasi, ya'ni u Fransuz mahallasi 1849-yilda Fransuz konsuli tomonidan o'sha barpo qilingan. Ya'ni juda ham yaxshi joy. Shu fransuzcha hamma fransuzcha deb xullas mana shu anaqalar juda ham chiroyli joylar demoqchiman. Yo'l ovqatlansanglar bo'ladi. Keyin mazza qilib aylanadigan joylar, rasmlarga tushib, mana shunaqa joy. Keyingisi 11-si, ya'ni buqa. O'sha Amerikada Wall Streetda joylashgan bo'lsa, Xitoyda mana Shanxayda bor. Endi juda ham mashhur buqalardan bittasi, ya'ni tarjimasi uni o'sha kuch kabi ma'nolarni bildiradi. O'sha Shanxayda ham bor demoqchiman. Ya'ni u o'sha sentrda joylashgan, o'sha Waitan tomonidan suvni bo'yida joylashgan. 12-si bo'lsa Disney. Endi Disney, Disneyland to'g'ri. Disneyland endi juda ham ko'p joylarda bor deya olmayman u, lekin kam demoqchiman. Dunyo bo'yicha shu bittasi Xitoyda o'zi ikkita, bittasi Gonkongda, bittasi Shanxayda. Kirish bileti ozgina qimmat, endi har kuni ham borish shart emas shu, lekin xolisi fursat bo'lsa men borib sizlarga batafsil ko'rsataman. Keyingisi, xo'sh, keyingisi Shanxay muzeyi bor, ya'ni Shanxayda mushon muzeyi bor, ya'ni hayvonlarga bag'ishlangan, ya'ni oldingi hayvonlarning maketlari va uzunmoy yo'qolib ketayotgan hayvonlarning maketlari bor, ya'ni qotirib qo'yilgani juda ham chiroyli, haqiqatda mana shu shunday hayvon qotirib qo'yilgani, endi ushlab ko'rsa ham bo'ladi, onda-sondayu juda ham, lekin juda boshqacha bir taassurot bo'ladi, deb xullas. Ana undan keyin, ya'ni oxirgi 14-si 2017-yilda shu Shanxayda yagona Xiva restoranimizda bor. Xiva nomli, shu yagona Xiva nomli restoranimizda bor. Chunki boshqa restoran yo'q, o'zbekcha restoran. O'sha qal endi yo'lingizga tushib kelsanglar, ya'ni Shanxay aylanganingizda albatta Xivaga kirib o'tinglar. Taomlari bor, ya'ni o'zbek taomlari, shu non, osh, manti, chuchvara, shangyoshaga taomlari bor. Xo'sh, endi keyingi videolarimda xudo xolisa mana shu joylarga hammamiz birga aylanib kelamiz, ya'ni batafsil ma'lumotlar beraman. Endi bu videoni chiqarishimdan asosiy maqsad, masalan endi Shanxay mashhur joylarini deb yozsanglar, endi xudo xolisa mana videoyim chiqib keladi, keyin aynan bitta joyga bormaysizlar, ya'ni sentrga borib endi
کیگن گرش شوچ جای کورکتی ده دوام مندی کیگن اگر ده شنخه ده اقوات کرده یا که ده شنخه خب یعنی معلومات که بلدگان دوست دارمزه کورات کن بوسه بو ویدیونه شو اپسانی گاز بقولی یعنی قنقه مشهور جایلار بار سلو چون یا که ده از اموما یعنی من بو معلومات لانه تخمینه شو اون تچستنه کمپیوتر ده آلدم یعنی کمپیوتر ده دیرلی اون تسه شو چخته یعنی مشهور جایلار ده یعنی دور تسنه ازم پاشتو نون سنه قلیله وزید خراب یازیله ویدیو یاخته دیگه امید دمه تا خالصی که اینگی ویدیو لارمزو کرش کنچه امان بولیله